ha mana shunday kimlardir e, bolalarni xursand qilish urinyapti lekin kimlardir esa o'z farzandidan voz kechyapti ma'lumotlarga ko'ra keyingi 3 yil mobaynida o'zbekistonda chaqaloq savdosi bo'yicha 180 dan ortiq holat aniqlangan afsuski ko'rilayotgan chora tadbirlarga qaramay bunday noxush holatlar tez tez uchrab turibdi namangan viloyatining uychi tumanida ham o'zining 8 oylik o'g'lini 4700 aqsh dollariga baholagan er xotin qo'lga olindi xo'sh ularning bu qilmishlariga nima sabab bo'lgan baxtiyor Mamajonov holatni o'rgandi joriy yil yigirma yanvar kuni pop tumanida yashovchi ayol viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i nomiga ariza bilan murojaat qilib unda uyichi tumanida yashovchi ayol va uning turmush o'rtog'i 8 oylik o'g'il farzandini 4000 aqsh dollariga sotmoqchi bo'lganligini ma'lum qilib chora ko'rishni so'ragan o'tkazilgan nazorat xarid tadbiri davomida arizada nomi keltirilgan ayol o'z uyida farzandini tadbir ishtirokchisiga 4700 aqsh dollariga sotayotgan vaqtida ushlandi mazkur holat yuzasidan ushbu fuqaroga nisbatan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining 135 moddasi 3 qismi a bandi bilan jinoyat isi qo'zg'atib hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda ota ona farzandini kelajakda yaxshi hayot kechirish uchun sotganlarini ma'lum qilishdi qiziq ularga go'dakning kelgusi taqdiri muhim bo'lsa nega shunchaki boshqa ota ona qo'liga topshirishmadida tanimagan bilmagan odamlarga sotib yubormoqchi bo'lishdi o'zim qiyinchiliklikda katta bo'lganman kelajakda kelib u ham qiynalmasu. bitta narsaga zo'riqib katta bo'lmasu. degan maqsadni halgi gapiruvdim bolaga muhtoj oila bo'lsa keyinchalik yaxshi qaraydigan oila bo'lsa degan maqsadda gapirganda dedasi kelin qiynalib ketdi, bola ham kelajakda qiynalmasin Men minshaman gapirgan gaplarimdan qilgan ishlarimdan meni kechiring bilmay qilibman ushbu holat yuzasidan viloyat ichki ishlar boshlig'ining o'rinbosarlari tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i va mas'ul idora rahbarlari tomonidan aholi ishtirokida muhokama yig'ilishi o'tkazildi unda mahalla faollari va mas'ullarining faoliyati ham tanqid ostiga olinib bu holatga sabab bo'layotgan asosiy omillar haqida so'z yuritildi tumanda ishsizlik muhtojlikka barham berish uchun barcha zarur choralarni ko'rishga kelishib olindi